Odamlarni ishonchini qozonishimiz kerak. Prezidentni emas, odamlarni. Menga yoqish kerak emas, odamlarga yoqish kerak. Bugungi rahbar hokim qanday bo'lishi kerak? Bu savolga Farg'ona viloyati hokimi javob bergan. U yaqinda toshloqliklarni xaromi va padaringalarni deb haqorat qilgan. Shuhrat G'aniyevning bu so'zlari ijtimoiy muloqot tarmoqlarini tom ma'noda jumbushga keltirgandi. To'g'ri, rahbar ham inson, u ham xato qilishi mumkin, ammo u hech qachon qo'l ostidagilarni taqirlashga qonunan ham, ma'nan ham haqli emas deb aytgan u O'zbekiston Milliy Axborot agentligi bilan suhbatida. Avvalroq prezident Shavkat Mirziyoyev hokimlar o'zining joylardagi vakili ekanini bayon qilgan. DXX va prokuraturani ularga nisbatan o'z boshimchalik bilan chora ko'rishdan ogohlantirgan. Biroq O'zbekiston rahbarining o'zi bunday xulq-atvorni qabul qilmasligini ham aytib chiqqan. Agar hokimlarni xalq saylasa, bu kabi hollar barham topardi degan fikrlar ham bor. 2 yil avval O'zbekiston prezidentining o'zi bu kabi taklif bilan chiqqan. Ammo halicha bu taklif o'zining amaliy ijrosini topmagan. Bu intervyu Mirziyoyev hokimlarni tarbiyalashga muvaffaq bo'ldimi degan savollarni paydo qilgan.